Tomog'ri sog'inasan darekda ko'rganingda dugonalaring sanga aytganda qaradim tomog'ri. Eslaysan kechalari nega yana mani forum deb kelmaydi undan qidirasan mani yo'q, lekin ish yo'q, qilaman yo'llarimni intizor bo'lma. Ha, bo'tam, nima bo'lyapti? Sevaman dedingiz, so'zlaringizga ishondik biz, nima qilaylik-da, yolg'on hammasi endi bo'lma, biz ham aldaymizda bo'lma og'riq gulimma. Nima bo'lyapti? Sevaman deyapti-ya, nechtasi sevaman deb kuydiryapti o'z sevgan yorini nega? Bizlar endi unutmaylik bitta narsani. Bo'lma, ha, bo'tamda tincha baqir bitta qizga nuda kamida-da ketgan bolani nechta naqdi nuda, lekin gulim sanga so'nggi so'zim, qo'ymasdan paxta deyman, rozi emasman qilgan rasmlarimga, arzimas ekansan-da aslida, o'sib tortib ketar ekan nasligim. Bekordan bekorga emas ekan, olmani tagiga olma tushar ekan, bilmamiz negada. Mani xayolimda sal boshqacharoq, sani bo'liroq, o'xshamay onangga, hey ulla, o'xshamasdan o'sha onangga. Ha, bo'tam, nima bo'lyapti? Bormi og'riq?